بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني والخمسون. إليك ikinci درس. أي قيس أيهم أولارنين قيس لار أين أكثر إجتهادا قيس بن مسفر رقمس طلاسة لتة ميم سحة هم لتة بو أول جه درس لار أول دين درس لار أول جه ikinci درس بورس كريك أحب يحشرق رائب قطق زبادي هم قطق سمنون yoki zubdatun saryoq jarro tortdi ya jurro tortyapti yoki tortadi jurro tort jarrun tortmoq jamiun hammasi barchasi harosa qo'riqladi yahrusu qo'riqlayapti yoki qo'riqlaydi uhrus qo'riqla hayrosatun qo'riqlamoq jisrun ko'prik jusurun ko'priklar qit'atun bir bo'lak qit'an bir bo'laklar zillun soya zilalun soyalar anna albatta degan annahu albatta u axoru boshqa ikkinchisi ixtatafa tortib oldi ixtatifu tortib olyapti yoki oladi ixtatif tortib ol ixtitofun tortib olmoq roma otdi yarmi otyapti yoki otadi irmi ot romyun otmoq badalaha uning o'rniga izan unday bo'lsa jumlalarni tarjima qilamiz قال المعلم لتلامذته ايكم يا اولادي يعرف ان يكتب اسمه واسم أبيه يكتب بس قلب أوليمس معلم أخوتشلار جديدة أي بالالارم قيس برينجز وزنين اسمنا و أتاسنين اسمنا يازشنا بلاد قال شاكرون شاكر أيت أنا أعرف يا سيدي أي تخسيرم من بلمان ديد فقال المعلم إذن أخرج إلى السبورة واكتب اسمك يوكي واكتب اسمك قلب أوليمس واكتب اسمك واسم ابيك بيرد انسان بولشتن واكتب اسمك خلامس شون ده معلم ايت كي اون داي بولسا دوس كي جي چقن ده اسمين و اتاين اسمين يازجن ده فخرج شاكرون الى السبورة ومسحها بالطلاسة ثم اخذ الطباشرة وكتب شاكر ابن عارفين شاكر دوس كي چقن ده و دوس كان هادگه بو zamir sabburoga boradi doskaga boradi va doskani latta bilan o'chirdi so'ng borni oldida shokir ibn arif ya'ni arifning o'g'li shokir deb yozdi qolat zuhratu libanatiha ayul hayvonati ahabbu ilayna zuhra qizlariga dedi hayvonlarning qaysi biri bizga yaxshiroq mahbubroq dedi albaqaratu amin na'jatu amil faros amil kalbu shunda sigirmi yoki qo'ymi yoki otmi yoki itmi dedi qolat fatimatu albaqaratu ahabbu ilayna ya ummi li annaha shunda fatima aytdiki sigir bizlarga ey onajonim yaxshiroq dedi li annaha li o'qiymiz mana bunday li o'qiymiz keyin an o'qiymiz li أنها لأنها تعطينا لبنا ورائبا وسمنا چونكي او بزگه بيرد نمان ستنا وسرياقنا رائبا قطق وسمنا سرياقنا بيرد وقالت عائشة النعجة أحب لأنها تعطي صوفا ولحما شنده عائشة ايتكي shunda oyisha aytdiki bizlarga najatu qo'y yaxshiroq chunki u bizga chunki u yungni va go'shtni beradi dedi va qolat faridatu al farasu ahabbu al hayvonati li annahu yahrisu lana al arda va yajurru al marakiba shunda farida aytdiki ot bizlarga ya'ni ot hayvonlarning eng yaxshisidir chunki u bizlar uchun yerni haydab beradi va markablarni ya'ni aravalarni tortib beradi dedi va qolat karimatu al kalbu ahabbu al jami'i li annaha yahrisu lana al bayta shunda karima aytdiki it hammasidan yaxshiroq chunki u biz uchun ya'ni bizni uyimizni qo'riqlaydi-ku qo'riqlaydi dedi مر كلب على جسر وفي فمه قطعة لحم بر إت
Ağzıda bir goleş, bir bolak goş bölgen halede köprik üstüden marra ut. Fara'a zillehu fil ma'i. Fazanna ennehu kelbun aharu fi femihi qit'atu lahmin. Şunda suda özünün sayesini kurdu da oylap kaldı. Elbette o, yani ağzıda goşu bar bölgen bir başka it deb oyladı. Oyladı ki o başka it deb oyladı. Qanday it sıfat kevattı. Ağzıda bir bola goş bo'lgan boshqa it deb o'yladi. Fa arada an yaxtatifaha minhu va rama nafsahu fil ma'i. Shunda u, ya'ni birinchi it, ikkinchi itdan ana shu bir bola go'shni olib qo'ymoqni xohladi va o'zini suvga otdi. Fa saqatat qit'atul lahmi min famihi va lam yajid shay'an badalaha. Shunda bir bola go'sh og'zidan tushib ketdi-da va uni o'rniga hech narsani topa olmadi. Tammat bi'aunillahi ta'ala. Birinchi qism, ya'ni mabda qirobatdagi birinchi qism tugadi Allohning yordami bilan. Ikkinchi qismini ham boshlaylik va oxiriga yetkazishni Alloh nasib aylasin. Alloh ilmlarimizni yanada yanada ziyoda qilib, ilmga bo'lgan muhabbatimizni oshirib ziyoda qilib bersin. Amin.